juda ham qiziq fokus, ayniqsa qizlarga bu fokusni ko'rsatishingiz mumkin. Juda ham hayratlanarli fokus qizlar uchun albatta. Bu fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom eting. Umid Fokus kanalining obunachilari va kuzatuvchilari uchun bir yangilik, optim narxlarda tovarlar sotib olishingiz mumkin. Eng qizig'i siz o'tirgan joyingizda faqat o'sha internet orqali bu mahsulotlarni ko'rib, narxlarini kelishib, qaysi viloyatda bo'lsangiz, o'sha viloyatga zakaz qilishingiz mumkin, sizga dostavka qilib beriladi. Optim narxlarda mingdan oshiq mahsulotlarni siz sotib olishingiz mumkin. Marhamat, shoshiling, Umid Fokus kanalini obunachisiman deb murojaat qilsangiz, sizga albatta skidkalar qilinadi. Mana bu ekranda chiqayotgan telefon raqamlar va video ostida opisaniyada Telegram manzillar bor, bog'lanib mingdan oshiq mahsulotlarni optim narxda o'z uyingizga dostavka qilib, zakaz qilib chaqirib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatyapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlarga juda oson bo'lgan, bajarish oson bo'lgan fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni birgalikda ko'ramiz va har doimgidek fokuslarni sirlarini videorolik davomida sizlar bilan birga o'rganib boramiz. Kalitni qanday qilib bu breylokka o'tkazib qo'ydim? Buni siri juda ham oddiy. Fokusni ko'rsatishdan oldin ikkita bir xil kalit olasiz va kalitni mana shu breylokka bittasini o'tkazasiz va buni mana bu ko'rsatkich va bosh barmoq bilan yashirib turasiz mana bunday. Bu ro'parada turgan tomoshabinga odamga ko'rinmaydi. Ko'rsatmasdan fokusni bajarasiz. Ikkinchi kalitni olasiz. Mana bu ko'rsatkich va bosh barmog'ingiz bilan ushlaysiz. Kalitni bunga olib kelib urgan paytingiz o'rta barmoq bilan kalitni bu qo'lingizga yashirasiz va ikkinchi kalitni siltib pastga tushirasiz. Buni oynaga qarab biroz mashq qilasiz. Bu fokus ham juda oson. Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Buni tez ko'rinishi mana. Kalitni bu yerga qo'yasiz. Yashirib olasiz. Ikkinchi kalitni olib kelib urasiz va xuddi kalit o'tib qolgandek ikkinchi kalit bu yerda yashirilgan turadi. Fokus siri shu. Bu fokusni qanday bajaraman? Fokus siri juda ham oson, diqqat bilan tomosha qiling. Men mana bu ko'rsatkich va bosh barmog'im bilan bitta o'qaychisini tutyapman. Ikkinchisini mana bunday qilib tutyapman. Bu fokusni har qanday joyda, har qanday sharoitda tayyorgarliksiz ko'rsata olasiz. Diqqat bilan qarang. O'qaychisini bir-biriga yaqin olib kelgan paytim mana bu o'qaychisini bir uchini mana bunday emas, mana bunday tutaman. Qo'limni chekaroq joyda turadi. O'qaychisini olib kelayotgan paytim mana bu o'rta barmog'im bilan men o'qaychisini mana bunday qilib tutaman. Mana bunday qilib o'tkazib olaman va yana mana bunday qilib ko'rsataman. Chiqarayotgan paytimda ham mana bu o'rta barmog'im bilan o'qaychisini bunday qilib tutib chiqarib olaman. Bu yerda chaqqonlik juda ham muhim ahamiyatga ega. Diqqat bilan qarang mana, tez ko'rinishi mana ko'rsatyapman, o'tkazyapman. Chiqarib olyapman. Tepadan ham mana o'tkazyapman. Chiqarib olyapman mana. Mana bu qo'lingizni chetida turadi. Chiqarib olish ham shunday. Tez ko'rinishi mana, mana bunday bo'ladi. Chiqarib olish mana bunday. Mana shu harakat bilan men shu fokusni bajaryapman. Fokusni mana shu, siz ham bu fokusni ozgina mashq qilib bajara olishingiz mumkin. Trubochkalar bilan bu fokusni bajarish oson. Qarang. Ikkita ikki xil rangdagi trubochkani olasiz. Har qanday joyda tayyorgarliksiz, har qanday sharoitda bu fokusni ko'rsata olasiz. Qarang, bu yerda faqat biroz chaqqon bo'lishingiz kerak. Sariq trubochkaga mana bu yashil trubochkani olib kelib uryapman. Qarang. 1 2 3 deganimda mana bunday holatda bu o'tib ketyapti. Mana 3 deb qattiq urganimda mana xuddi nima deydim? Bundan o'tib qolgandek ko'rinyapti. Buni tez ko'rinishi mana 1 2 3 mana bunday bo'ladi.
1 2 3 tez qilishingiz kerak. O'ta tez bo'lishingiz kerak. Sekin qilsangiz fokus o'xshamay qoladi. O'tayotganda mana bunday holatda o'tadi. Bu fokus suradi, siz ham bu fokusni albatta sinab ko'ring. Sizda ham bu fokus o'xshaydi. Ajoyib fokus, to'g'rimi? Fokus sir qanday? Fokus sirini aytaman, diqqat bilan tomosha qiling. Fokusni sirini hozir tushuntiraman. Bizga kerak bo'ladi fokusni ko'rsatishdan oldin mana bunaqa marker. Markerni qopqog'ini olasiz. Mana bu ko'rsatkich barmog'ingizni ichki qismiga mana bunday qilib uni bosasiz, mana bunday. Mana bu qismini bosasiz. Mahkam bosim ostida tutib tursangiz, bir 5 sekund mana bu is chiqadi. Bu xuddi tirnoqqa o'xshab ko'rinadi. Endi qarang. Qo'limni ko'rsatyapman, tirnoqlarimni ko'rsatyapman va mana bu ko'rsatkich barmog'imni xuddi teskari qilib aylantirganday qilib ko'rsatyapman. Aslida barmog'im joyida turibdi. Mana bu harakatni bajaryapman va sekin ochib ko'rsatyapman. Mana bunday qilib. Mana bu qo'lingizni chiziqlarini bosib turasiz. 2 sekund davomida ko'rsatasizda va yana bu barmoqlaringizni yopasiz. Yana xuddi barmog'ingiz joyida turadi aslida. Aylantirganday qilib to'g'irlab qo'yasiz. Yana bir narsa, barmog'ingizni ushlab aylantirgan paytingiz mana bu bosh barmog'ingiz shu yerda turishi kerak, mana shunday. Chunki tirnoqni shaklini odam ko'rib turib mana bu narsaga o'xshatadi izga. Bu chiziqlarni to'smasangiz bilinib qoladi. Ko'p vaqt davomida ko'rsatmaysiz. 2 sekund yoki 3 sekund. Yana sira orqaga qaytarasiz. Fokus siri shu, siz ham bu fokusni albatta sinab ko'ring. Fokus juda ham oson. Juda ham qiziq fokus, ayniqsa qizlarga bu fokusni ko'rsatishingiz mumkin. Juda ham hayratlanarli fokus qizlar uchun albatta. Bu fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom eting. Ushbu fokusni ko'rsatishdan oldin ozgina tayyorgarlik ko'rib olasiz. Fokusni ko'rsatishdan oldin mana menda mana bu yozuv bo'ladi. Bu yozuvni fokusni ko'rsatishdan oldin yozib olasiz. Qo'lingizni o'rtasiga emas, mana bu o'rta barmog'ingizni yuqori qismiga, mana bu qismiga yozasiz. Mana shu tartibda yozasiz va fokusni ko'rsatishdan oldin yozuvni yozib bo'lib, mana bu barmog'ingiz bilan bu yozuvni yashirasiz. O'rta barmog'ingizni bu ustki qismini yuqoriga qaratasiz, ko'rsatkich barmog'i bilan bu yozuvni to'sasiz mana bunday. Va biroz past tomoniga, o'rtasiga emas, sal bu pastroq qismiga, o'rta barmog'ingiz pastroq qismiga mana bu flomaster bilan belgi qo'yasiz, metka qo'yasiz, nuqta. Va bu yerda chaqqon harakatlar kerak. Qo'lingizni bunday emas, mana bunday tutishingiz kerak. Mana qo'lingiz to'g'ri turibdimi? Mana bunday. Kaftingizni osmonga qaratib tutishingiz kerak. Bunday emas, bunday. Buni qimirlatayotgan paytimda men nomsiz barmog'im bilan bu tochkani yopib, bu qo'limni orqaroqqa qilyapman. Bu qo'limda yozuvni ochyapman va qo'limni biroz bunday tutyapman. Kaftimni past ket tomonga qaratyapman. Mana tochka bu yerda turibdi. Qo'limni qimirlatgan paytim mana bunday qilib tutyapman. Tochka bu yerda yashirilgan turib. Menimcha fokusni tushundingiz. Fokusni tushunmagan bo'lsangiz, videoni biroz orqaga qaytarib ko'ring. Albatta bu fokusni qizlarga ko'rsatsangiz juda ham yoqimli fokus. Ularga yoqadi. Fokus siri shu. Olma bilan eng oddiy fokus. Bu fokusni har qanday joyda, har qanday sharoitda tayyorgarliksiz ko'rsatishingiz mumkin. Fokus sirini aytaman, diqqat bilan tomosha qiling. Olmani bitta tishladim. Olmani tishlaganimdan so'ng
olmanı qimirlatyapman. Qimirlatgan paytimda men barmoqlarim bilan mana bu ko'rsatkich va nomsiz barmog'im bilan olmanı qimirlatgan paytim aylantirib olyapman. Mana bunday qilib. Va xuddi olma yana butun bo'lib qolgandek sizga ko'rinyapti. Mana qisqacha tushuntiraman. Tez harakat qilib ko'rsatyapman, aylantirib olyapman. Bu orqasida tishlangan tomoni qolyapti. Mana qimirlatgan paytim ko'rsatkich va nomsiz barmog'im bilan aylantirib olyapman. Bu fokus siri, siz ham bu fokusni sinab ko'ring. Albatta sizda bu fokus o'xshaydi. Gugurt bilan effekti dahshat fokus. Bu fokusni qanday qildim? Fokusni sirini hozir aytaman. Diqqat bilan tomosha qiling. Gugurt olaman bir dona. Mana bu ko'rsatkich va bosh o'rta barmog'imga qistiraman, mana bunday qilib. Gugurtni yoqamanda, mana gugurtni yoqaman. Mana yondi. Bunga qarab puflayapman. Bu yerda siz o'ylashingiz mumkin, bu tomondan yoki bu tomondan gugurtni kimdir puflayapti. Bu fokusni siri juda ham oddiy. Bu yerda men mana bu gugurtni mana bunday qilib bekorga qo'limda tutmayapman. Gugurtni yoqqanimdan so'ng bunday turibdi. Men bosh barmog'im bilan bu korobkaga puflagan paytim mana bu harakatni bajaryapman. Mana gugurtni shunday harakatlantirsangiz, chertsangiz, mahkam bosim ostida mana bu harakatni qilsangiz, gugurt donasi o'chadi. Qarang, sizga tushuntirib beraman. Gugurt yondi. Qarang. Menimcha tushundingiz. Qo'lingizni kuydirib men bu fokusni bajarishdan oldin yaxshilab o'ylab oynaga qarab trenirovka qilasiz. Fokus siri juda ham oddiy, mana shu fokus siri edi. Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Albatta sinab ko'ring.